Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda karam tuzlamasini tayyorlaymiz. Bizga karam 1,5 kilo, 1 dona bolgarskiy, ajika, chesnok, qora murch, lavrovi list, tuz kerak bo'ladi. Eng avval karamni tozalab, bo'laklarga kesib olamiz. Endi kattaroq idishga karamni solib, ustidan qaynoq suv solamiz. Karamimiz botish kerak. Ustini yopib 20-30 minutga qoldiramiz. Agar karam qattiq bo'lsa, 1 soatga qoldiramiz. Har yarim soatga suvini qaynoq suvga almashtirib turamiz. Mana yarim soat o'tdi, endi karamlarni suvdan olamiz. Endi ikki tomoniga ajika surib chiqamiz. Man 3 litrli bankadan foydalandim. Agar karam ko'p bo'lsa, kastrulkadan foydalansa ham bo'ladi. Bankaga lavrovi list, qora murch, kinza, chesnok solamiz va karamlarni zich qilib bosib terib chiqamiz. Endi 1 litrli bankaga karamlarni bostirib qo'ygan suvni solamiz va 1 osh qoshiq to'ldirib tuz solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Tuzni yaxshisini, yirigini ishlatishga harakat qilinglar. Iloji boricha suvga tuzni solishga e'tiborli bo'linglar. 1 litr suvga 1 osh qoshiq to'ldirib tuz solish kerak. Mana karam tuzlamasini ham tayyorlab oldik. 2-3 kunga tayyor bo'ladi. Tayyor bo'lganda esa sovuq joyda yoki xolodilnikda saqlash kerak. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga ham albatta yoqadi degan umiddaman. Men esa sizlar bilan xayrlashib qolaman. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.